Samarqandliklar uchun ajoyib yangilik. Agar siz do'stlaringiz bilan yoki oila a'zolari bilan asl Qashqadaryo go'shtidan lazzatlanmoqchi bo'lsangiz, dasturxonga marhamat. Joylashuvimiz Kitob perevalida mana shu yozuvni ko'rganingizdan keyin 50 metr o'tar-o'tmas o'ngga qaylamiz. Kiraverishda sizni shinamgina katta zalimiz kutib oladi. Do'stlaringiz bilan yoki oila a'zolari bilan tinchgina o'tiramiz desangiz, aynan sizlar uchun kabinkalarimiz ham mavjud. Ha, aytgancha, bizning restoranda spirtli ichimliklari taqiqlanadi. Kunlar isiganda tapchalarimiz aynan sizni kutyapti. Dasturxonda ko'rishguncha.